34-chi trek. 11-chi voqea. Bronza va oltin taqa-taqa jarang, tuqa-tuq, tuyoq tovushi eshitdilar. Xiraxandon, don-dan-don. Kir tirnoq tagidan kirni qitirlatib qirib, kirlik qurib ketsin. Oltin yanada oltinroq qizardi. Naydan g'irlagan tovush ufurdi. Ufurdi. O blum. Bul bulumg'ash ko'ngul. Sochlarning oltin toji. Shoxi kiygan, shoxi ko'krakda atirgul qimirlar. Kassiliya atirguli. Tarannumdan tarannum. Adolores. Qanayting. Kim bizda? Oltin soch. Afsuslanib, bronza qo'ng'iroq chalindi mungli. Musaffo, cho'ziq, titragan tovush. Ohista tinib borgan bir sas. Ohangraboday. Nafis so'z. Qarasang-chi, yulduzlar so'nib boradi. Notalar vijirlab aytadi javob. O atirgul. Kassiliya guli. Sutday tong otadi. Qisirlab, g'ijirlab kolyaska kelar. Tanga jaringladi. Haqqush kukuladi. Isxor. Sen bilan birga. Bog'ichilar orqaga tortilgan. Ayrilib keta olmasman. Gup. Gup etib soniga urdi. Isxor. Issiqqina. Azizim, yaxshi qol. Kolyaska g'ijirlaydi. Blu. Gumburladi so'nggi ohanglar. Muhabbat alanga olganda. Urush. Urush. Quloq pardasi. Yelkan. To'lqinlar uzra xilpiragan ro'mol. Yo'qoldi. Mayna sivizg'i chaladi. Baridan ajraldi endi. Qichishadi uning badani. Kelib ko'rdiki, yohu. Biratula ol. To'la qonli zarblar. Churullaydi, tovlanadi qush ovozi. Oh imlar. O'ziga tortar. Marta. Kela qol endi. Gup-gup. Gup-gup-gup. Gup-gup. Xudoyo, hech qachon u hayotda eshitma. Petkal qarqara byuvar keltirdi, pichoq oldi. Oydin tunda chorlagan ovoz. Olista, olista. Qayg'uga botdim. Yolg'iz o'zi bu uloqib. Tingla. Dengiz karnay chaladi. Buralib, shoxlanib, sarinlashib. Sendami? O'ziga. So'ng boshqa shaldirar va gung bo'lib o'kirar. Durdonalar. U kuylaganda. List rapsodiyalari. Shib. Axirsiz. Yo'q. Yo'q. Ishonmagan lid-lid. Xo'roz toptaydi. Qichqiradi qaququ. Qora. Past oktavalar. Qani? Ben qani? Zo'r beradi-yu, xizmatni qiladi. Ishlari yomon emas. Biroq shoshma. Zulmat mag'ora, yer qarlarida. To'da rudalar. Ruhoniy. Barcha halok bo'ldi. Jangda jon berdi. Mo'jaz jingilalar. Qiz bola sochlarining titroq g'ajaklari. Amin. G'azabdan tishlari g'ichirlar. Ortga. Oldinga ortga. Muzdek qoziq dikkayar. Branzalidiya oltin mayna yonida. Teran ummonlarning zumrad soyalarida bronza va oltin yonidan. Blum. Qadirdon oshna Blum.
Tok-tok. Eşik taqqılaydı. Basmaq. Qoqulab qıçqırmaq. Uni duo qilingiz. Duo qilingiz, yaxshi odamlar. Uning g'udda-g'udda barmoqlari qasirlaydi. Ulkan Benaben. Ulkan Benben. Kasili yozining oxirga turgulin tashlab ketdi Blum. Hasratli yolg'izlik ichida qoldim. Pi kichkina shamol keldi, cho'zilib i halol fuqarolar. Lit Kerkau Deva Dol. Ana xuddi seningdek. Ko'tarishar senga tegishli dan va dunug'ni. Oh. Yaqindagi bronza qani? Uzoqdagi oltin qani? Qani taqalar? Pur, jing, g'ramg'ir. Ana o'shanda, ammo o'shandadan ilgari emas. Bolur mislipfis. Mening epir itafiyam. Tugatdim. Boshla. Yemakxona darpardasi uzra bronza ketidan oltin, oyim Kennedyning boshchasi, oyim Dustning boshchasi ortidan vitse qirol taqalari o'tib borishini tomosha qilishar, jabduklar jaranglardi. Anavi o'shami? So'radi oyim Kennedy. Oyim Dust ha deb javob berdi. O'tiribdi hojasining yonida. Bo'z marvarid liboslar ichra. Zumrad moviy ranglarda. Qanchalar nafis ranglar, dedi oyim Kennedy. Birdan oyim Dust hayajonga tushib to'lqinlanib dedi. Qarachi, ana u silindrda. Qani, qaysi? Yanada to'lqinlanib so'radi oltin. Ikkinchi karetada, dedi oyim Dust oftobda yiltiragan lablarini kulgidan yig'ishtira olmay. Voy, bu yoqqa qarayapti. Nari tur, men ham ko'ray. U xuddi bronza o'qiyo kabi narigi derazaga o'zini otdi. Yuzini oynaga bosdi. Hayajonli qaynoq nafasidan oynada xira tumanli doira qoldi. So'lim lablar shivirladi. Ko'rdi. Jonidan judo bo'ldi. U xihilab kuldi. Yig'lagim keladi. Bu erkaklarning hammasi o'lguday tentak. Har qalay qayg'uli emas. Oyim Kennedy derazadan tushib turgan yorug'likdan chiqib, u yoqdan bu yoqqa hasratli qadam tashlar, to'zg'ib to'g'ilgan soch tolalarini qulog'ining orqasiga qistirardi. U hasratli aylanarkan endi oltinday tovlanmas. Jamalaklarini burab o'rardi. U bo'ysunmay to'zg'igan oltin rang soch tolasini hasratla o'rab, nafis qayrilgan qulog'ining ortiga joylardi. Nima qilsalar, erklari o'zlarida, dedi u hasrat to'la e'tirozli ohangda. Erkak. Blukim Muling qovurlar yonidan o'tib borar, ko'ksida gunoh lazzatlarini saqlar, Uayn moziyxonasi atrofidan o'tar, xotirasida gunoh so'zlarning lazzatlarini asrar. Carolning xira yiltiragan egik oshxona va kumush anjomlarini ortda qoldirardi. Raul uchun. Ularga, yemakxona ichida turganlarga, barmen oyimlarga xizmatchi xodim yaqinlashdi. Oyimlar unga e'tibor berishmadi. U ular uchun qo'lidagi idishchalar to'la patnisni mis ustiga qarsillatib qo'ydi. Chinni idishlar shaqirlab ketdi. Xo'p. Mana choylaringiz, dedi. Oyim Kennedy qo'llarini ohanjama qilib o'ynatib, patnisni begona ko'zlardan uzoqroq olib, pastdagi mineral suvlardan bo'shagan to'ntarilgan yashik ustiga qo'ydi. Nima bor u yerda? Deb ovozini baland ko'tarib qiziqdi ohanjama qiliqlarini bilmaydigan xizmatchi xodim. O'zing o'ylab ko'r. Uning gapini bo'ldi oyim Dust o'z kuzatish joyini tark etarkan. Mashuqangmi deyman a? Bronza bunga javoban burnini tanqaytirdi. Seni Mrs. De Messiga aytib beraman. Qani, ikkinchi marta shunday degin, betamiz.
Храхандон, дон-дон-дон. Масхара қилгандай ўдағайлади, бетамиз башара келган жойга қайтиб равона бўларкан, ойимнинг попсасига жавобан. Блум. Ойим дус гулчаси устида қовоғини солиб деди. Бу пакена патси жуда суйилиб кетди. Ўзини яхши тутиб юрмаса, қулоқларини кесиб оламан. Хонимнинг ярашиқли нафис ранглари. Эътибор берма. Унинг кўнглини кўтарди ойим Кеннеди. U choyni chinni idishchaga quydi. Keyin idishchadan yana choynakka solib qaytardi. Ikkovlon to choy yaxshi dam yeguncha baland mis ortida oyoqlarini yashiklar ustiga qo'yib, tik kutib turishdi. Ko'kraklarini qora shohi burma ko'ylaklarini to'g'rilashdi. Bu shohi matoning bir qulochi 2 shilling 9 pens. Choy obdon chiqishini poylashdi. Bu 2 shillingu 7. Ha shunday. Bronzaning berisida, oltin rang narisida, jabduklar sasi yaqinida, taqalar tovushi uzusida, taqatuklarni, taqalar jaranglashini eshitib turishar, ot tuyoqlari daranglardi. Men rostdan juda qorayib ketibmanmi? Oyim bronza bo'ynidan yoqasini ochdi. Yo'q. dedi oyim Kennedy. Darrov emas, keyin sekin qorayadi. Sen borat bilan lavrolcha suvini aralashtirib surtib ko'rmadingmi? Oyim dus oyoq uchida turib, ramasida oltin bronza belgilar tushirilgan, Rein hamda burgon maylari to'ldirilgan qadaqlar turgan katta rakovina aks etgan bar ko'zgusiga yonlamasiga qaradi. Terisini ko'zdan kechirdi. Eh, keyin izi qo'limda qolsinmi? E'tiroz bildirdi u. Keyin glitserin bilan tozalaysan. Taklif etdi oyim Kennedy. Oyim dus bo'yni va qo'llarini hayron ko'zdan kechirib, bunday dorilardan toshma toshadi xolos, deb qabul qilmadi va joyiga qaytib o'tirdi. Men anavi qari boyqushdan teriga suradigan yaxshi dori topib berishini iltimos qilgan edim. Oyim Kennedy obdon dam yegan choyni chinni idishchalarga quyarkan yuzini qishaytirib o'pkalandi. Oh, xudo haqqi, eslatma uni menga. Yo'q, to'xta, baribir aytib beray. Qo'ymasdi oyim dus. Shirin choyning ustiga sut quyib, oyim Kennedy quloqchalarini barmoqchalari bilan yopdi. Oh, yo'q, kerak emas. Qichqirdi. Eshitmayman, eshitmayman. Yana qichqirdi u. Lekin Blum. Oyim dus qarib qolgan odamlarga taqlid qilib, yoqimsiz ming'irladi. Nima uchun? Nima uchun? Menga aytgan gapi. Oyim Kennedy eshitish uchun, gapirish uchun barmoqchalarini tushirdi. Lekin yana qaytardi, yana yolvordi. Oh, uni gapirma menga. Sira chiday olmayman. Yaramas qari tasqara. Esingda o'sha kecha Enchant zalda. Yuzini nafratlanib burishtirib, u qaynoq achchiq choy xo'pladi. Yutib bo'lib, shirin choy xo'pladi. Mana, o'zing ko'r uning qandayligini. Dedi oyim dus, bronza boshchasini yoniga qishaytirib va burun kataklarini kerib. Oyim Kennedyning bo'zidan qattiq qahqaha otilib chiqdi. Oyim dus pishillab, burun kataklari bilan xor-xor qilib, xirahandon don-dondaning iskayotgan, titayotgan tumshug'ini qilib ko'rsatdi. Voy o'laman, chinqirib ingrardi oyim Kennedy. Esingdami, uning ko'zining soqqasi qanday otilib chiqqanini? Shunda oyim dus ham o'zining yangroq bronza kulgisini hech to'xtata olmadi. Oh, ish qilib bizga ko'zi tegmasin-da. Blumi qora ko'zlar shu nomni o'qidi. Aron Fikford. Nega men doim buni Fikfund deb o'qiyman? Fund Fik bo'lsa kerak-da. Balki shuning uchundir. Prosper Lore Guggenot ism sharifi. Blumning qora ko'zlari Bassining vitrinasidagi muqaddas bibelarga nigoh tashladi. Moviy plash, tagida oppoq badan,
kela qo'yingiz menga. Ular ishonishadi. Bibini xudo deb bilishadi. Yo iloha. Hozirgi ilohalar. Yaxshi ko'rolmay qoldim. Ana u yigit halol berdi. Talaba. Keyin u dedalning o'g'li bilan ko'rishdi. Balki bu Maligan bo'lsa kerak. Juda yoqimtoy bibilar. Bu buzuqlarni shu narsa juda o'ziga tortadi. Oq badan. Uning ko'zlari tobora ichkariroqqa mo'ralardi. Gunohning lazzatlari. Lazzatlarning lazzati. Gunohlar. Qo'ng'iroqday jaranglatib kulisharkan yoshlarning ikki ovozi Dus hamda Kennedyni oltin va bronzani bir tanu bir jon qilib yubordi. Oh, ish qilib ko'z tegmasinda. Qahqaq urib boshlarini orqaga tashlab, bronza kulgu bilan oltin kulgu, kulgu to'siqsiz yangrasin deb birgalikda baravar qiyqirishardi. Ish qilib ko'z tegmasinda. Bir-birlariga imo ishoralar qilishar, xandon tashlab xaxolashardi. Vohi, zo'rg'a nafas rostlashadi. Pastlashadi. Oh, asta so'nib, asta o'chib, quvonch kulgulari ham tugadi. Oyim Kennedy yana choyni og'ziga olib bordi. Lekin xoplab-xoplamay yana qiqirlay boshladi. Do'st oyim esa boshini patnisga egib, yana burnini jiyirib, shoh kosasidan chiqqan ko'zlarini kulguli qilib aylantirishga tushdi. Hihi Kennedy esa yana egilib sochlarini tayigacha ko'rsatib, egilib, ensasiga qadalgan toshbaqa tarog'ini namoyish etib, kulgusining zo'ridan og'zidagi choyini sochib yubordi. Tomog'iga choyi va kulgusi tiqildi. Qalqib ketdi. Entikdi. Yo'taldi, chinqirdi. Moy bosgan ko'zlar. Ering shunday bo'lishini bir tasavvur qil, yana takasoqol bo'lsa. Bunga javoban do'stning bo'g'zidan sharqiragan bir chinqiriq otilib chiqdi. Bu chinakam ayollarcha chinqiriq edi. Unda zavq-shavq, shod xurramlik, nafrat mujassamlashgan edi. Yog'lik burunning xotini, deb qiyqirdi. Adam ovozlarini pasaytirib xihilab, adam tovushlarini baland qo'yib xaxolab, adam bronza kabi va adam oltin kabi jaranglab, ular bir-birlarini tinmay qahqaha urishga qitiqlashar. Goh bronza oltin bo'lib, goh oltin bronza bo'lib yangroq aks sado taratishar. Goh baland, goh past, sharaq-shuruq, yana sharaqlagan kulgi ovozlari samoni tutardi. Va yana hech to'xtamay xandon otishardi. Oho, juda yog'liq, men bilaman. Nihoyat, tamom holdan toyib, nafaslari tomoqlariga tiqilib, ular titragan boshlarini mis taxta ustiga qo'ydilar. Toj misoli baland turmaklangan soch o'ramlarini yaltiroq idish taxlagichga tiradilar. Ular kulgining zo'ridan qip-qizil bo'g'riqib, jiqqa terga botib, og'ir nafas olib ikkovlari bazor o'zlariga kelishardi. Yog'moy bosgan bulum deganga erga tegishni ayting. Voy, xudo ko'tarsin. Xo'rsinib so'lish oldi oyim do'st taqqan gulini qimirlatib. Bunday kulishga balo bormi menga? Jiqqa hul bo'ldim. O, oyimcham do'st. Norozi bo'ldi oyim Kennedy. Muncha ham yomon bo'lib ketmasangiz. Shunda u yanada qattiqroq bo'rtib qizarib ketdi. Uf, basharasi qursin. Yanayam tillaroq qilandi. Yog'li Blum Kantville idorasi yonidan moy bo'yoqlardan yiltiragan cheppi qizlari oldidan oyog'ini sudrab bosib o'tdi. Otam sho'rlik Nanitsining qo'lida moy bo'yoq tashib sotardi. Xuddi menga o'xshab eshik-meshik yurardi. Din daromadli ish. Kluchi masalasida yana uning oldiga borish kerak. Ammo oldin tamada qilib olaylik. Ochiqdim. Yo'q hali. U soat 4 ga degan. Vaqt to'xtamay o'tyapti. Soat tinmay tiqqilayapti. Yura qol. Qayerda ovqat yeb olsak ekan? Clarence, Delfin. Yura qol. Raul uchun. Yeb ol.
Anavi reklamalardan 5 gineyi ishlab olsak edi. Pushti ichki ipak ko'ylakka qurbimiz yetardi. Hali qayda gunoh lazzatlari. Qizillik ozaydi. Yanada ozaydi. Oltin oqardi. Bekorchi odamlarday qadam tashlab yemakxonaga Mr. Dedal kirib keldi. Katta barmoqning qoraymish tirnog'idan gardni qirtishlab, qirtishlab gardni. Gardlar. Bekorchilarday qadam tashlab. Eha, yaxshi qaytib keldingizmi, Miss Dus? Qizga qo'lini uzatdi. Yaxshi dam oldingizmi? Maza qildik. Rostrevorda havolar juda yaxshi bo'lgandir, deb mulozamat qildi u. Havo shunday, ajoyib, dedi oyim Dus. Menga qarab hol so'rayvering. Ko'rinishim yaxshimi? Qalay? Kun bo'yi qumda yotdik. Oqargan bronza. Biz bechoralarga rahmingiz kelmadi. Qizning qo'lini iltifot bilan silarkan, gina qildi Mr. Dedal. Shuncha qiynoqlarga soldingiz. Ipak oyim Dus qo'lini mayinlik bilan bo'shatdi. Oh, qo'ying, unday demang, dedi u tamanno bilan. Sizmi hali bechora? Kim ishonadi bunga? U esa shunday edi. Ey, yo'q, bilasizmi? Dedi u gapni cho'zib. Men baribir bechoraman. Belinchakda yotganimda shunchalar mo'min qobil ekanmanki, meni shunday bechora Simon deb atab qo'ya qolishgan. U paytda siz rosa shirindoy bo'lgandirsiz? Javob berdi oyim Dus. Bugun sizga doktor nimani buyurgan? Bilasizmi? Gapdan qolmasdi u. Bu yog'i sizning fikringizga havola. Mabodo sizga malol kelmasa, men toza suv bilan yarim stakan viski so'ragan bo'lardim. Jangir jungur. Xo'p, hozir, dedi oyim Dus. Kontrel hamda kokrein mahsulotlari aks etib turmush chetiga tilla suv yugurtilgan tosh oynaga u hozir javoblik bilan chaqqon va chiroyli o'girildi. Billur idishdagi tillarang tovlangan viskidan chaqqon va chiroyli quydi. Mr. Dedal bu orada kamzulining etagini ko'tarib, chubuk va tamaki xaltachasini chiqardi. Xizmatni chustu chaqqon ado etadi. U chubukni og'ziga solib, xirillab ufladi. Rostini aytsam, derdi u gapini davom ettirib. Men Mourn tog'lariga boraman deb bir necha marta otlanganman. U yerning havosi juda yaxshi, odamni tetik qiladi. Lekin uzoq otlansang, bir kuni omon-eson yetib borasan deyishadi. Rost, rost. Ha, rost. Rost. U chubuk ichini suv parisi Virginiyaning malla sochlariday ingichka tolachalar bilan to'ldirdi. Tolalar, sochlar, fikr qilaroq, sassizroq. Hech kim miq etmadi. Rost. Oyim Dus qadaqlarni quvnoq artar va kuylardi. O, Adolores, mashriq ummonlar go'zali. Bugun janob Liduel bu yerga kirdimi? Yemakxonaga Mr. Lenihan kirdi. Tevarakka nazar soldi. Mr. Bloom Essex ko'prigiga yetib keldi. Xeh, Mr. Bloom Essex ko'prigidan o'tdi. Martaga xat yozib yuborish kerak. Qog'oz olish Daily'dan. U yerning sotuvchisi shirin qiz. Bloom. Qadirdon Bloom. Qalbi bo'lim-bo'lim Bloom. U tushlik uchun kirgan edi, dedi oyim Dus. Lenihan mis taxta oldiga keldi. Meni janob Boylan qidirib kelmadimi? So'radi u. Qiz javob qildi. Miss Kennedy, men tepada yurganimda janob Boylan kirmadimi? So'radi qiz. Oyim Kennedy yana bir oyoq choy ichib o'tirar, ko'zlari kitob sahifasiga qadalgan, shu holda javob yo'lladi. Yo'q, kirgani yo'q. Oyim Kennedyning o'zi ko'rinmas, ammo ovozi eshitilar. U kitobdan boshini ko'tarmasdi.